Kelyapti, kelyapti. Ey Juma, nima kelyapti? Ve, yomg'ir ta'mi kelyapti, bilyapsanmi? Ey, yomg'irni ta'mi qanday keladi, Juma? Quyosh chiqib yotdi-ku. Yana kelyapti. Nima kelyapti? Bulut hidi kelyapti. Juma, og'zi bindingga tevaman hozir. Kelyapti, kelyapti. Inam, qo'yib berdim man, nima? Yobbini urib, bekor oldimda shuni shogirdlikka chichib qo'ysa bu telpakday qilib. Jumanazar farmoni. Ha, jo'ram ketib ketdi-ku. Juma aka bilan mana bunaqa xabar? Sen jo'ram ko'rma, tushundingmi? Bir jo'ram bilan hazillashasan. O'zingiz ham kecha suv sepazlashdingiz-ku. Suv sep sen ham. Menga mayda chuydalarni qilma, tushundingmi? Uji chiqma gap qilmaydi. Bo'l, gazlama jo'ying. Men sen bobochani cho'miltiraman hozir, qarab tur. No. Juma aka bir. Ya, darang hurmat borda bu joying gazlab taylanku. Aka, kechirasiz seni. Aka, bitta o'yin borda, shuni o'ynaymizmi? Yutsangiz aka, yaxta kola olib kelaman. Qanaqa o'yin? Mana shu daraxt 5 minut ushlab turasiz, tamom. Yaxta kolacha bo'ldi. Men borki daraxt ustiga yashayman men. Nima deyapsan meni? Ey, nima qilyapsan? Ey, tushib ketyapman. Nima nima qilyapsan? Ey, to'xta, gapiryapsan meni ushlab tushib ketaman. Ko'rpatda temirda o'tayman unani nima? Yig'lama muhabbat, yig'lama, yoningda o'zim.